Katakana va chiraganani to'plami u haqiqiy yapon yozuvi bu dasturni asosiy mohiyati yapon tilini o'rganuvchilarga noldan boshlab o'rganishlaridan tashqari ularni yapon tiliga qiziqtira olish yapon tilini o'rgangandan keyin nimaga erishadilar va ularni karyeralarda qanday imkoniyatlar ochadi mana shu mohiyatdan boshladik va asosan dasturimizda muloqot qilish grammatika va albatta yapon mutaxassisi bilan muloqot qilish jarayoni qanday bo'lishi haqida biz darslarimiz davomida o'quvchilarimiz tanishib boradilar va asosiysi aytishim kerakki bu darsimiz an'anaviy metodlardan farqli o'laroq nipo nipoaei maxsus mudi maltidai education innovatsion metodologiyasi asosida amalga oshiriladi bunda eshitish harakat va ko'rish orqali o'quvchini ong ostiga tilni mustahkam o'rnatish uchun turtki beradigan bu dastur hisoblanadi bu dasturni biz hozirgi kunda butun o'zbekiston bo'ylab o'quv kurslarimizda amalga oshiryapmiz va endi bepul tarzda ibrat farzandlari loyihasi doirasida ham buni xalqimizga taqdim etamiz umuman yapon tili beshta darajadan iborat bu n besh n to'rt n uch n bir eng yuqori darajasi ya'ni netiv ona tilidak gaplashish darajasi bu n bir daraja bo'lsa n besh darajasi boshlang'ich daraja hisoblanadi n besh darajani o'qish uchun uch üç oy to'rt oy shug'ullanish kerak o'qituvchidan saboq olishi bu yordamchi imkoniyat bo'lsa asosan oltmish foiz 70 foizi albatta o'quvchini o'zi muntazam mukammal shug'ullanishiga bog'liq bo'ladi <imle> mana shu darsimiz mobaynida en besh darajadan eng yuqori en bir darajagacha biz o'quvchilarga dars beramiz o'quvchilarimiz bilan o'zlarini yapon tili orqali karyera qilishlari uchun ham imkoniyatlar yaratish uchun hozirgi kunda yoshlar ishlari agentligi bilan bir qancha loyihalar ustida bosh qotiryapmiz keyinchalik dasturimiz orqali yapon tilidan nutq madaniyati bo'yicha o'tkaziladigan konkurslarimizda ishtirok etib muvaffaqiyatli o'rinlarni olgan o'quvchilarimizga yaponiyaga borish yaponiyada o'qish imkoniyatlarini yaratib beruvchi loyihalar ustida ham hozir ish olib boryapmiz o'ylaymizki bu loyihalarimiz ham mana shu ibrat farzandlari dasturi bilan birgalikda amalga oshiradi auditoriya uchun ham qulay til o'rganish albatta auditoriya uchun ham qulay ustozlarimiz uchun ham qulay shunaqangi bir ahil jamoa yig'ildiki hamma bir yoqadan bosh chiqarib harakat harakat qilyapmiz hozirgi kunda demografik inqirozni boshdan kechirayotgan yaponiya uchun ham yapon tilini biladigan mukammal mutaxassislar kerak va biz hozir mana shu ishsiz yoshlarimizni orasida ularga mana shu yaponiyada ishlash imkoniyatini ham bermoqchimiz va bunda ibrat farzandlari orqali bepul efirga uzatiladigan yapon tili va boshqa tillar ham barchasi ular uchun juda ham katta yordam beradi deb o'ylayman prezidentimizni ham fuqarolarimizni yoshlarimizni har birini til o'rganish bo'lgan qiziqishlariga hamohang holda mana shu siyosatimizni ham ularni qo'llab quvvatlayotganligi buning uchun katta imkoniyatlarni yaratayotganligi ham hozir bo'lmasa ikki uch besh yilda o'zini albatta natijalarini biladi keyingi oltinchi darsimizda ko'rishguncha xayrlashamiz sayonara